Har bir erkak ishdan charchab kelganda uni ayoli mazali taomlar bilan kutib olishini xohlaydi. Siz mana shunday mazali taomlar tayyorlashni bilasizmi? Agarda javobingiz yo'q bo'lsa, unda ideal uy bekasi kursimiz aynan siz uchun. Bu kursda siz mazali taomlar, shirinliklar, salatlar, servirovka hamda karving san'atini atigi bir oyda o'rganish imkoniyatiga egasiz. Shoshiling, joylarimiz soni cheklangan. Hoziroq ro'yxatimizdan o'ting. Unutmang, erkaklar yuragiga yo'l oshqozon orqali.